Assalomu alaykum, bizni Esik Baltara do'koni orqali tomosha qilayotgan aziz muxlislar. Assalomu alaykum, oq va qora ko'rsatuvining navbatdagi soni yana xonadoningiz mehmoni. Studiyada men Rasulbek Salayev hamda hamkasbim Mahliyo Karimova. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida yosh iste'dodli ijodkor Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi Shohla Salayeva mehmon bo'ladilar. Assalomu alaykum, ko'rsatuvimizga sizni xush ko'rdik. Assalomu alaykum, aziz muxlislar, Istiqbol teleradio kanalining va o'sha oq va qora ko'rsatuvining aziz muxlislariga assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizning qonun qoidalari sizga biroz bo'lsa-da tanish deb o'ylaymiz. Unday bo'lsa, marhamat hamkasbim savollar bilan murojaat qilishingiz mumkin. Bugungi kunda juda ko'plab kaverlar va ovoz mahorati bilan ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'layotgan Shahlo Salayevaning bolalik xotiralaridan o'rtoqlashsangiz, ya'ni o'sha bolaligim deb eslaganingizda ko'z oldingizga keladigan quvonchli xotiralar, voqealar bilan. Bolaligim yaxshi o'tgan, chiroyli o'tgan bolaligim. Onam, otam shu tarbiya qilib, katta qilib shu hamma bolalar kabi azzatib o'ynab kulib o'sganmiz. Musiqa oldin o'rta ta'lim maktabda o'qiganman, keyin o'sha musiqaga qiziqishim bilgandan keyin otam, ya'ni dadamni dadasi, akamning akasi, otam musiqaga ixtisoslashtirilgan maktabga borgan. Shu yaxshi bo'lgan. Kichik Shahlo Salayeva shov quvnoq yoki og'ir bosiq feratvorga? Yo'q, men hali bugungi kungacha o'ta darajada shoqman. Buni hamma hamkasblarim, yaqinlarim, meni yonimdagi hamma yaqinlarim biladi shoqligimni. Endi shoqda beg'uborlikni yaxshi ko'raman. Dilimdagi, tilimda. Yaqinlarim meni shoqla deb eslayotgan vaqtimda hamma yuzimda tabassum bo'lsin istayman. Shuning uchun doim o'zim ham gulib yuraman. Agarda biron bir sabab bo'lib, kayfiyatim tushgan holda bo'lsam, agar shu gulmindirgan bo'lsam, meni kayfiyatim yo'qligini hamma darim sezadi, chunki har doim gulib yurish harakat etaman. Navbatdagi savol bilan yuzlanaman. Bu albatta sizning ichki dunyo qarashingizni bilib olish maqsadida tuzilgan. Sizga nisbatan qilingan har qanday nohaqlik, xiyonat sabab singan ishonchingiz tiklanishi mumkinmi? Umuman olganda xiyonat bo'lganmi hayotingizda? Albatta. Har tomonlama xiyonatni ko'rganman desam, do'st taraflama, yaqinlarim yo sevgan insoning bo'lishi mumkin. Xiyonatni ta'mini tatib ko'rganman. No desam, xiyonatni kechiraman. Lekin xiyonat etgan insonga ikkinchi imkoniyatni bermayman. Demak, siz ikkinchi imkoniyat beradigan insonlar qatoriga kirmaysiz. Oldingiday, no desam, shu oldin shu darajada ishonganman-ku, shu ishonchim yo'qolgandan keyin u odamni kechiraman. Yaxshi ko'rib, yana shu avvalgi din ham yaxshi ko'rib bilaman. Lekin avvalgi din shu meni ishontirishini, yana meni aldashini yo'l qo'ymaslik maqsadida, chunki men dim tez aldanaman. O'zimga ya yaqinlashtirmayman, ya o'zim uzoqlashib ketishim mumkin. Bundan kelib chiqadiki, ishonchingiz qayta tiklanmaydi. Yo'q. Ishonch haqida gap ketganda sizning ko'z oldingizga bilamizki, avvalo onangiz keladi. Shunday emasmi? Ular haqida biroz suhbatlashsak. Onamdir dunyoda eng xolis ko'zgu. Qolgan istamlar shirin aldamlar. Shu paytgacha yashab anglaganim shu, onamdan boshqalar oddiy odamlar. Bu so'zim bilan aytmanki, onam mana dunyoyim. Onamni hammadan ko'p yaxshi ko'raman. Yana shu gapni aytishdan charchamayman. Dunyoda ona kabi hech kim do'st ham bo'lib bilmaydi ekan, yaxshi ham ko'rib bilmaydi ekan. Onangizni chellim urushsangiz ham, onangiz bilan cheklim yomon munosabatda bo'lsangiz ham yoki bir yomon ish atib qo'ysangiz ham, sizni yaxshisini oshirib, yomoningizni yashiradigan inson bu faqat ona. Sizni sevishdan charchamaydi, sizni yaxshi ko'raveradi, noish etsangiz ham kechiradi. Inson bu faqat ona. Meni onam bemalol aytib bilaman, dunyodagi men bilgan ayollar ichida eng sabrlisi, eng sabrbardoshlisi meni onam. Chunki mana 11 yil davomida bizani o'zi yolg'iz kattatgan onam. Onam deyin hali bugungi kungacha yashab, onam deyin sabrli insonni uchratmaganman, ko'rmayapman. Onamning xarakteri ham meni o'zimning beg'ubor. Mendan ham beg'ubor, chunki o'zi bolalar ham sherasi. Kichkina bola bilan meni hali bugungi kungacha azonda turizganda kichkina bola deyin erkalab turizadi. O'zim dum erka, opam o'zim, lekin nechik desam, tashqaridan ko'rgan opamni bilmaydigan insonlar opamni sal ko'pol raqtab o'ylashi mumkin, chunki hammaga ham gülüp, yaxşı muamla
etişi kıyın, işanışı kıyın. Çünkü anamem özümünün çok kıyınçılık görüyen, özümden, menden çok kıyınçılık görüyen bizden şükür dediğince. Hayatı asan geçmeyen, apam yakışı, am yakışı, yaman am yakışı. Lekin, bana yaman insana, apamla yaman adam yok. Çünkü apam biledi, ben hiç kaçan, özümünü hımayalaşa urunmuyum. Eğer pent berselerem, rahmet deyip Türk yeteverem. Lekin apam her daim beni şu, ne desem, kollab, kuatlab, beni her tam allama da hımayet biledi insan mevmul beni anam. Biz ictimai tarmaklardaki sahifalaringizni kuzatdik. Ve şu narsani guvohi bo'ldik ki, ictimai tarmaklardaki sahifangizda bitta bo'lsa ham otangizning rasmlarini qo'ymagan ekansiz. Bunga nima sabab? Kuzatish davomida bildikki, faqat onangiz va dugonalaringiz bilan tushgan suratlaringiz ko'p. Hayotimda hozirgi kunda yonimda yaqin insonlarim, yaxshi ko'rgan insonlarim, meni yaxshi ko'radigan insonlar, meni sevadigan, men sevgan insonlarim bor. Lekin nima desam, 10 yil bo'ldi. Menimcha 10 yildan ham o'tdi. Otam yo'q. Doğrusunda gepleşmem istemiyorum ben. Hayatla trik, lakin belki bir gün gelirler. Gitemiz. Otam yok. Çiğit eldele, 10 yıl buldu yok, gemiydiler. Demek şu sebepten suratları joylanmagan, sahifaların. 10 yıl buldu yok adam. Hep surat bulsun, gesele belki resme çıkıp yengilleri koyar ben. Korup durup nasıl sizge kanday muamela kılıçlardan kat'i nazar insanlarga barabar samimiyiz. Qo'shiqlaringizda tarannum etilgan muhabbat ve vafa, yani iki insan ortasidagi samimi tuyg'ular o'z hayotingizga ham ko'chgan yoki faqat qo'shiqlaringiz uchun mavzumi? Yo'q, ko'chgan. Chunki sevmagan yurakdan, sog'inmagan yurakdan, ya bo'lmasa qiynalmagan, kimnidir ishqinda o'rtanmagan yurakdan chap nola yoki bo'lmasa bir xonish chiqishi mumkin, men u narsani tasavvur etib bilmayman. Bor san'at aqli bor ki, sevib, sevilib, shundan zavq olib ijod etadi deb o'ylayman. Men o'zim shundayman. Ya'ni hayotda ham uchun qadrli bo'lgan inson bor. Baba. Ko'p taniqli xonandalarning qo'shiqlarini cover qilib kuylab, ijtimoiy tarmoqlaringizdagi sahifalaringizga joylagansiz. Masalan, Imron ijrosidagi Yomon qiz taronasi va Ozodbek Nazarbekov ijrosidagi Vatan uchun taronalari. Cover qilib joylagansiz, biz shuni kuzatdik. Nima bu coverlar orqali xalqqa tezroq tanilishni istayapsizmi? Bu e'tiborda bo'lish, menimcha san'atkor insonni bu o'zini orzusi, maqsadi shu, menimcha masalan, xalqqa tanilish, o'sha xalqni xizmatinda bo'lish. Albatta shu ustozimiz Ozodbek Nazarbekovni challenge'lar bo'ladi, ijtimoiy tarmoqlarda, Instagram sahifalarida challenge'lar bo'ladi. Shu challenge'larda qo'ldan kelgancha iloji boricha faol bo'lsa harakat etaman, lekin o'zime yakmagan qo'shiqlarni emas, kuylasam o'zime yakkan qo'shiqlarni kuylayman. Hamma challenge'larda ham qatnashmaydi, o'zime yakkan yaxshi ko'rganlarimda qatnashaman iloji boricha. Demak, bu taronalarni challenge doirasida kuylagansiz. Albatta. Xalqqa tezroq tanilish maqsadida emas. Doğru mu? Yok, bomba. Ne için halkadan alışını istemiyorum, ne için kim istemiydi bunu? Hem de sənətkar istiyorum. Cihan Mukiyasında ben Özbek sənətini görsətişini istemiyorum. Fakat Özbekistan. Elbette, fakat özünüzün taranlarınız bilen nimaga tezroq tanilishini tanlamagansiz, fakat mashhur qo'shiqlarni cover qilib, aynan şu tomonni tanlaganingizga hayron qoldik bizlar. Şimdi ne desem, özümden qo'shiqlarim bor. Instagram sahifalarında, YouTube'da, mana yakında Felek nomli qo'shiqim, unam yaxshi qabul etib turibdi muxlislarimiz. Undan boshqa ham ko'p qo'shiqlarim ko'p. Endi nima desam, Xorazmda men ijodim asosan Xorazmda xullat, poytaxtda, Toshkentda ijod etadilar. Poytaxtda turib ijod etish, poytaxtdan donilish osonlar, oson emas. Uam duom oson ish emas. Chunki poytaxtdan raqobat güçlü. Chunki eng zo'rlari poytaxtda. Həm zorla paytaxta yığılgan, birdən onun arasından çıxışını özəm qiyin nərsə. Yox, özümünü qoşuqlarım bilən, həm danılsın istəyəm, özümünü qoşuqlarım bilən, əmində əstəsikinlik bilən. Birdən nərdə zinəmə zinə, astan, zinəmə zinə çıxıladı, danıl. Birdən həm çıxış mümkün, ləkin mexnət etmindirib, rahat. Bu nərdə axın, bu mıydı? Bunun mexnət etiş gərək başda. Yaxşı qoşuqlar, yaxşı icat məxsulları çıxışı gərək.
İndi asta sekillik bilen bizlerim şu özümüzün icadımız bilen halka mənzur buluş niyetindəmiz tez günlədən yenəm xuda xalasa köp özümünü uşa müəlliflik qoşuqlarım, müəlliflik taranalarımını tez günlədən yenə müxlislərimizə havala təmən İstiqbal teleradio kanalı arqalı başqa şu tele, özlərimiz xüsusi kanalı arqalı qoşuqlarımı müxlislərimiz tez günlədə qabul qılıb aladılar. Müxlislər üçün acayip yəngiliklər hazırlayıb qoyğansınız. The Cover Up layihasının 4-cü mavsum iştirakçısı ekanligingiz və ushbu layihada kuylagan coverlaringiz və ovoz mahoratingiz juda ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'lganini juda yaxshi bilamiz. Keling, o'sha ovoz mahoratingizni yana bir bor isbotlasak, ya'ni o'zingiz eng sevib ijro etgan coverni bugun ham kuylab bersangiz. The Cover Up loyihasida qatnashib, ozmi ko'pmi yana muxlislarim soni anchaga ko'paydi, men bundan mamnunman. Xursandman. Butun Xorazm ahli birga guvoh bo'ldik. Butun Xorazm ahli meni qo'llab-quvvatladi. Rahmat. Hamma meni qo'llab-quvvatlagan barcha muxlislarimga. O'sha ijtimoiy tarmoqlar, sahif ijtimoiy tarmoqda shu YouTube, Instagram, o'sha Telegram kanallarida meni qo'llab-quvvatlagan hamma o'zim minnatdorchilikimni bildiraman. Va o'sha The Cover Up loyihasi davomida, o'sha ishtirokim davomida eng ko'p yaxshi fikrlarga yaxshi fikrlar ko'p bo'lgan coverim bu o'sha Botir Qodirovning ona taronasi. Bu qo'shiq meni o'zimdan ko'nglimdan dim chuqur joy egallagan qo'shiq. O'zim ham dim berilib, nima desam, yig'lab eshitardim bu qo'shiqni. Yig'lab eshitganman shu konsertimda aytgan vaqtimda. Endi bu qo'shiqni men baribir his etishim qiyin, chunki onasi yo'q inson aytgan axir bu qo'shiqni. Botir Qodirovning dardini qay darajada men his qildim yo his qilib bilmadim, uni bilmayman. Qisman bo'lsa-da, iloji boricha shuni his qilishga harakat etdim. Daje opam telefon aytib, qizim, zaylyok shu bugun yaxshi qatnash. Buyunchalik meni shu opam o'ldi deb o'ylab, meni opam yo'q ekan deb o'ylab his etib aytish qo'shiqni shunday yaxshi chiqadi. Baribir Botir Qodirovni o'zi challasang, u qo'shiqni his etib bilmasliging mumkin deb opam aytganlarni yo'q ay uning demang deb o'zim opam bilan gaplashdim. Ya'ni onangiz o'sha ijodiy parvozingiz uchun hatto shu gapni ham shu gapni shu yaxshi chiqish uchun hatto shu gaplarni ham aytib opam meni shunda quvvatlantirgan. Yuzlari yorug' oyligim mening yo'qotgan boyligim, yuzlari yorug' oyligim mening yo'qotgan boyligim, g'animatim chiroyligim ona, g'animatim chiroyligim ona, onam onam. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Kutilmagan o'zgarishlar bizni doim hayratlantirib kelgan. 10 yildan so'ng o'zingizni qanday tasavvur qilasiz? Agarda xonanda bo'lmasangiz va mana shu chiroyli ovozingizdan ayrilib qolsangiz. Yo'q, men istamayman u. Men uchun eng qo'rqinchli narsa bu ovozimni yo'qotish. Nodasam. Endi nodasam. Har bir odamga kelgan dard ham Xudo tarafdan berilsa shu dard ham odam uchun muqaddas narsa. Sinov. Sinov. 10 yildan keyin agar bilmayman, tasavvur etib bilmayman ekan, o'ylamagan ekanman. Lekin istamayman. Meni ovozimdan ayrilishimni yo'q, bu narsani o'ylab ko'rmayapman. Hech bir ijod qaradi. Bu narsani hech kim ravo ko'rmayman. Bu san'atkor uchun tiriklayin, o'lish bilan teng narsa deb o'ylayman. Ovozsiz, iste'dodsiz hech kim axir san'atkor. Kim? Hech kim. Chunki ovoz hammadan bor. Lekin san'atkorga berilgan ovoz u ilohiydan keladi. U hammamga ham berilmaydi axir bu narsa. Hayotda har bir insonning aynan o'zi uchun yozilgan baxt formulasi bo'ladi. Shahlo Salayevaning baxt formulasi bu qanday? Nimalardan iborat? Kimlardan tashkil topgan? Baxt deb yozaman. Ildizi. Bu ildizi. Ildiz men uchun hamma narsadan aziz bo'lgan inson bu meni onam. Onamni
sog'ligi, onamni borligi, onamni shunchaki borlik, hayotda borligi bu meni baxtim. Meni eng katta baxtim bu meni onam. San'atim. San'atim bitta deyiladi. San'atim. Yaqin insonlarim. Ve en asosiysi şu bana Allah beni yaratkanı, bana bergen, inam etken hayat. Allah bergen hayatını özü bu men için baxt ve onu ne desem, yaxşılık bilen, ya ki yamallık bilen, ya ki yaxşı yol bilen, niçik derecede ne desem, niçik körünüşte hayatımını devam ettiriş bu men özümün kolumda. Eng asosiysi shu menga berilgan hayot, men uchun yashash uchun berilgan menga imkoniyat, shuni o'zi meni eng katta baxtim. Barcha tinglaydigan darajadagi yangi yo'nalishdagi zamonaviy, bir so'z bilan aytganda, hit qo'shiqlar kuylashingizga nima to'sqinlik qilmoqda? Yoki sizga nimalar yetishmayapti? Qo'shiqlarim ko'p, lekin hali reklama etilmagan, chiqmagan, televiziya yuzini ko'rmagan, efir yuzini ko'rmagan qo'shiqlarim ko'p. Belki bulanı arasında hit buluş derecesinde koşuklarımdan buluş mümkün. Lekin, ne desem, ben de bir hami yok, ya ki bulmasam, tele, radyo, kanalla arkalı reklam açı imkaniyetim yok. Maddi tamallama rağbetlendirip duran insan yok benim hayatımda. Fakat özüm yıkılıp, özüm turganman. Kiçikin elikimden şunun karakterli insanman. Tez günlerde şu kliplarım ba nasip etse, efir yüzünü görse, belki bularam hit derecesinde bular. Yine bir nersen ait çekmem, ben toyçı senet görmez ben. Doğru, toyda, lekin toylada, toy hizmetlerinde yaxşı koldan gelince halkın hizmetinde buluşan hareket etemem. Lekin koşuklarım esasen senet şinemendeler için, senet halkı için. Senetini çünkü halk için çıkarışa hareket edemem. Çünkü özüm hemşinli insanman. Dım öte derecede yengili yelip koşuklanıp küyleşini özüme ip görmeyeyim ben doğrusu. Belki şimdi hazır ki halkımız, ne çık desem, addilik ne yakışı göredi. Addi derselere intiledi, addi yaşasını istediler. Addi... belki şimdi bunlar vakti gelip hele bilmeyeyim ben lakin. İlk parvoz doima boshqalardan ajralib turadi degan gap bor. Sizni ham sahna tomon qo'ygan ilk qadamingiz, ilk parvozingiz xususida xotirlasangiz, ya'ni sahnaga ilk qadam qo'yishingiz, ilk tarona kuylashingiz. İlk katta sahnaya qadam qo'yishim bu O'zbekistonda bo'lmagan, Yevropa davlatlarida bo'lgan, ya'ni o'sha Fransiyaning Valensiya shahrida xalqaro bolalar teatr günü festivalında özlerimizde çıkışlarımız bilen katnaşkanımız. Şunda ilk marataba katta sahnelere çıkıp Özbek sanatını Fransa ahline, ne fakat Fransa verdi, hemme devletlerden bolalar vardı. Bize deyin şu 7. sınıf, bize Katar'ı 13-15 yaş etrafındaki bolalar yığılıp hemme özünü, memleketini, özünü, devletini, sanatını görsetip bir ay devamında gastrol seferinde boğamız. Şu beni ilk katta sahneye kadar koygan günüm Fransa şahrında bo'lgan. Yani O'zbekistonda emas. O'zbekistonda emas. Aldov va 200lamachilik. Qaysi birini umuman kechirmaysiz? İkisini ham kechiraman. İkisini ham kechiraman. Nechun beni aldab mendan foydalanishlari kerak? Nechun ma 200lamachilik? 200lamachilik etgan odamni umuman hurmat etmayman doğrusu. 200lamachilik. Nechun endi sen yaxshi ko'rgan odamingga yaxshi ko'rganingni aytmasging kerak, yoki yomon ko'rgan odamingga yolg'onni yaxshi ko'rganing bo'lib munosabat bildirishing kerak. Men shunday odammanki, dilimdagi tilimda. Men hech kimni yomon ko'rmayman. Prosta nima desam, shunchaki befarq bo'lgan insonlarim bo'lishi mumkin. Shunchaki oldinlari yaxshi ko'rib, mehr berib, hozirgi kunda umuman e'tibor bermaydigan odamlarim bo'lishi mumkin, lekin oldingi shu insonlarni yaxshi ko'raman, lekin aytdim-ku, o'zimga yaqinlashtirmayman. Yana shunday holat yuz bermasligi uchun. Yana shunday holat yuz bermasligi uchun va mendan shu foydalanmasliklari uchun. Yana mana shu soddaligimdan, sodalikimdan foydalanmasliklari uchun yaqinlashmayman, yaqinlashtirmayman. Umrimizning uzun qisqa bo'lishi ko'p ham bizga bog'liq emas albatta, ammo uni mazmunga to'ldirish o'zimizga bog'liq, tanlagan maqsadlarimizga bog'liq. Shahlo Salayevaning bugungi kundagi oldiga qo'ygan eng katta maqsadi
Eng katta maqsadim o'sha san'at olamida o'zimni o'rnimga ega bo'lish. Bu mening eng katta maqsadim. O'zingiz ham biladigan, ammo o'zgartirishni istasangiz ham o'zgartira olmaydigan yomon xislatingiz, odatingiz bormi? Nodasam, endi hamma meni gulib turganim biladi, jahlim chiqqanini ko'rgan odam bitim kam. Tez gilaman, tez xafa bo'laman. Tez jahlim ham chiqadi, tez yig'liman. Ajoyib suhbat bo'ldi. Sizdan minnatdormiz. O'ylaymiz, muxlislaringiz uchun ham munosib tuhfa bo'ldi desak, noto'g'ri bo'lmaydi. Keling, muxlislar uchun o'z tilaklaringizni bildirib o'tsangiz dasturimiz so'ngida. Rahmat. Avvalambor shu oq va qora ko'rsatuvni taklif etganlaringiz uchun sizlarga alohida rahmat. Shu Sitpol teleradio kanali ishchi xodimlarini, rahbarlarini, hamma-hammasini o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Va meni shu oynai jahon orqali Sitpol kanali orqali kuzatib o'tirgan meni muxlislarim uchun tilaklarim har doim meni baxtima sog' bo'linglar. Meni qo'llab-quvvatlab, ijodimni yaxshi ko'rib meni hurmat etganlaringiz uchun hamma-hammaga rahmatlarimni aytaman. Nodiman, hamma baxtli yashasin. Osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch bo'lsin. Barcha-barchaga faqat yaxshiliklar hamroh bo'lsin tilayman. Aziz teletomoshabinlar, biz sizlar uchun eng qiziqarli va eng mazmunli suhbatlarni taqdim etishda davom etamiz. Hozir esa dasturlarimizning keyingi sonlarigacha xayrlashamiz. Mana aziz muxlislar, bizlarga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetmoqda. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Sitpol teleradio kanalidan uzoqlashmang.